Respublikamiz bo'ylab deyarli barcha hududlarda ob-havo keskin o'zgarib, ayni vaqtlarda Toshkent shahrida, Toshkent viloyatida bir qancha hududlarda, Bo'stonliqdagi tog'li hududlarda, shuningdek Qamchiq dovonida ham yog'ingarchiliklar, qor yog'ish holatlari kuzatilmoqda. Bo'stonliq tumanidagi tog'li hududlarda joylashgan Amirsoy, Bildirsoy, Chimyon kabi dam olish maskanlariga yaqinlashib kelayotgan dam olish kunlarida fuqarolarning tashrifi odatdagidan ko'ra ko'proq bo'lishi kutilmoqda. Shuni inobatga olgan holda yuqorida aytib o'tilgan dam olish maskanlariga olib boruvchi yo'lda yo'l transport hodisalarini, tirbandliklarni oldini olish, harakat xavfsizligini ishonchli ta'minlash maqsadida transport vositalarining harakati vaqtincha bir tomonlama tashkil etiladi. Esingizda bo'lsa, yangi yil arafasidagi dam olish kunlarida Bo'stonliqning tog'li hududlarida joylashgan dam olish maskanlariga olib boruvchi yo'lda transport vositalarining bir tomonlama harakati tashkil etilgan edi. Ayni kunlardagi ob-havo sharoiti, fuqarolarning tashrifi ortishi inobatga olinib, mazkur yo'lda dam olish kunlarida yana bir tomonlama harakat tashkil etiladi. Bir tomonlama harakat yo'nalishini quyidagi xarita yordamida berilgan izohda osongina tushunib olishingiz mumkin. Haydovchilarga tushunarli bo'lishi uchun xarita orqali izohlaydigan bo'lsak, TOR-R6 Toshkent Chirchiq Chimyon avtomobil yo'lining 57-kilometrdan boshlab, mazkur yo'lning 92-kilometrgacha, ya'ni TOR-R10 avtomobil yo'li bilan tutashgan joygacha transport vositalarining harakati bir tomonlama tashkil etiladi. Harakat bir tomonlama tashkil etilgan yo'lning boshida 5-5 bir tomonlama harakatli yo'l va uning oxirida 5-6 bir tomonlama harakatli yo'lning oxiri axborot ko'rsatkich yo'l belgilari, shuningdek, harakatlanib kirish taqiqlangan qismida 3-1 kirish taqiqlangan yo'l belgisi o'rnatiladi. Yanada tushunarli bo'lishi uchun e'tibor bering, Toshkent shahri tomonidan TOR-R12 avtomobil yo'li yoki Chirchiq shahri orqali harakatlanib kelsangiz, misol tariqasida Amirsoyga chiqish uchun TOR-R12 va TOR-R6 avtomobil yo'llari kesishgan joydan TOR-R6 yo'liga, ya'ni G'alvasoy mahallasi tomonga burilasiz. Mazkur yo'l ta'kidlab o'tganimizdek, harakatlanish uchun bir tomonlama tashkil etiladi. Yo'l bo'ylab harakatda davom etsangiz, TOR-R10 avtomobil yo'li bilan tutashgan qismiga, ya'ni ko'pchilikka tanish bo'lgan Yusufxona chorrahasiga yetib borasiz. Ushbu joyda bir tomonlama harakat tugab, transport vositalarining ikki tomonlama harakati boshlanadi. Yusufxona chorrahasidan TOR-R10 avtomobil yo'liga burilib, dam olish maskanlaridan ortga qaytishingiz mumkin. Barcha haydovchilardan yo'llarda qoidalarga rioya etishlarini, bir tomonlama harakat tashkil etilgan yo'llarda tartibga soluvchilarning, tegishli yo'l belgilarining talablariga amal qilishlarini, transport vositasini noto'g'ri joyda, boshqa haydovchilarga xalaqit beradigan joylarda to'xtatmasliklarini, to'xtash va to'xtab turish qoidalariga qat'iy amal qilishlarini so'rab qolamiz.